Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar hamda bizni Surxon Stroy YouTube kanalimizni doimiy kuzatib boruvchilar. Mana bugun Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanining Sabitobod sentriga keldik. Ko'rib turganingizdek, mana bu uyimiz гибкий камень mahsulotlarimizdan qilingan. Har doimgidek kanalimizda shu гибкий камень mahsulotlarimizni chiqarib boramiz. Bu uyimiz ham, xudo xohlasa, bitib qoldi. Mana sariq va shokolad ranglarda qilingan. Цоколь lari kafel granit. Devoriga esa mana kolonna regillariga shokolad rang, основной devoriga sariq ranglarda foydalandik. Derazalar chetiga esa тяга lar qo'yilgan. Тяга lar ham o'zimiz mahsulot. Bu uyimiz общий 290 kvadrat bo'lib, bu ko'cha tomoni, hozir ichkari tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Qolaversa, do'stlar, bu гибкий камень mahsulotlarimizga ro'za oyi munosabati bilan katta aksiya e'lon qilyapmiz. Bu aksiyamizdan foydalanib qolishingiz mumkin. 20 foizlik chegirma e'lon qilyapmiz, xudo xohlasa. Ko'cha tomonlari, endi esa uyning ichkari tomonlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu esa uyimizni ichkari tomoni, mana darvozaxonani chap yoni и o'ng yoni. Tepada ozroq joyi qolibdi, hal qilib berishadi ustalar. Ichkari qismiga o'tamiz. Bu esa uyda ichkari ko'rinishlari hovli tomondan. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga tarqatib qo'yasiz. Aksiyamiz haqida ko'proq odamlar ma'lumot topishini xohlaymiz. Aksiyamiz juda katta chegirma. 20 foizlik chegirma berganmiz. Ya'ni гибкий камень mahsulotimiz bilan usta haqqisi 65 ming so'mdan aksiya berdik. Ramazon oyi uchun 1 martgacha, xudo xohlasa, 10 kunlik chegirma berdik. Eski narxi 75 ming, 80 ming bo'lgan. Ro'za oyi munosabati bilan 65 ming so'mlik chegirma berdik, e'lon qildik. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yasiz. Ko'proq odam xabar topsa yaxshi bo'lar edi aksiyamiz haqida ham. Mana Umidjon ham shu yerda, Umidjon bilan birgalikda syomkaga kelgan edik. Umid Rashidov. Assalomu alaykum barchaga. To'lqin akamizni kanali kuzatuvchilari, Surxon Stroyda kuzatuvchilari. Hozir Saydovodda videolarni qildik. To'liq ma'lumotlar berildi. Agar Surxon Stroyda kami bo'lsa, Umid Rashidovning YouTube kanaliga o'tsangiz, unda ham to'liq ma'lumotlar bor. Ma'lumotlar. Albatta Surxon Stroyga ham obuna bo'lib qo'yasiz. Chunki mana shunaqa fasad qurilishga oid barcha ma'lumotlar bor. Omad. Rahmat. Yana ham ko'proq ma'lumot, do'stlar, Instagram kanallarimizda, Telegram kanallarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Barchaga rahmat e'tiborlaringiz uchun. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin, do'stlar. Bitta like bosib, подписка bo'lib qo'yasiz. Aksiya haqida ko'proq kishilar eshitishini xohlaymiz. Foydamiz tegsin deb aksiya e'lon qildik. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.